Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Xo'p, biz mana Quvasoyga, Polmonga ikkita darvoza olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamiz yana 2.20 ga 3 metr. Qutlab berishibdi. Xo'p, mana listlar 09, profilda 6 ga 4 birli, tagi shviller, stoyka 8 ga 4, mashina sig'ishini hisobini qilib iloji boricha kattaroq ochilaversin deyishdi. Shuning uchun bunisini 8 ga 4 qildik stoykasini. Mana ikkinchi darvozamiz. Buni razmeri bu 375, eniga 345. Bu ham xuddi shunaqa 6 ga 4 birli profillari. Lista 09 bo'lgan. Kvadratni 450 ming so'mdan chiqarib berdik. Ustida mana gullari bilan chiroyli qilib. Stoykalari 8 ga 6. Ochilib yopilishlari mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Ручный и konteyner. Mana orqa ko'rinishdan kraskalarimiz GK2 toza mokriy svetga sepib berganmiz. Hozir ochib bera olmayman, chunki u tarafida ham, bu tarafida ham счетчик bor. Xo'p, mana kimgadir kerak bo'lsa 91 677 56 66 nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Oddiy bo'ylab ustanavka dastavkamiz bepul.